Kamini. Hayotim shundan o'tirib tashlab olay, sabr qilib turgin. Aka, Да, aka. Bu kim, sevgan qizingmi? Да. Sani sevadimi? Ha, men ham uni sevaman. Baloni yebsan. Bu sani BMWchang borligi uchun gaplashyapti. Agar mana shu mashinang bo'lmasin, bir kunda tashlab ketadi, ishon. Nima deyapsiz, aka? Qanaqa BMW? Men o'zim красавчик bo'laman, o'shaning uchun meni sevadi bu. Dahshat красавчик ekansan. Manga desang o'lib ketmaysanmi? Bu hayotda hamma manfaat uchun gaplashadi. Bilib qo'y shu gapimni. Bilib qo'ying, bu hayotda sevgi bor narsa. Ya sevish manga desang o'l. Ketding hayotim. Haydaysanmi? Jonim, chiroyli bo'lib ketibsanmi? Mana buni tug'ilgan kuningga oldim. Kel, bo'yningga taqib qo'y. Shilta. Yo'q. Hozir. Ha, aka, tinchlikmi? Sevgan qizingmi? Ha, bir-birimizni sevamiz. Baloni yebsan. Bu sani boyliging uchun, mana shunaqangi sovg'alar berishing uchun bu seni yaxshi ko'radi. Agar bermay qo'ygin, bir kunda tashlab ketadi. E, bo'lmagan gap. Bizning muhabbatimiz chin. Muhabbat bormikan hayotda? Ishon, bu hayotda hamma manfaat bilan gaplashadi, uka. E, ishing bo'lmasin sani. Kel, jonim, taqi. Yo'l, jon, boshqa joyda ber, bor, mani ko'zimni oldida berma. Yur, nariyoqda beraman, yur. Mazmunsiz yillar. Akajon, Tinchlikmi? Anchadan beri sizni kuzataman. Kiyimlaringiz ham kir bo'lib ketgandir. Olib chiqing, hammasini yuvib beraman. Tavba qildim. Bu hayotda manfaat uchun gaplashmaydigan qizlar ham bor ekanda. Hozir bir minut olib chiqaman. Xo'p. Ketib qolmang. Ketib qolgan 5 ta harf. 1 minut. 1 minut. Voy, o'laymuncha toza yuvdingiz. Hidi ham bormi? Atir sepganmisiz? Yo'q, kiyimlaringiz Timson порошок larida yuvdim. Buni kapsulalari ham bor. Kiyimlaringizdan shirin hid keltirib turadi. Yana ranglarni ham o'chirmaydi, allergiya chaqirmaydi. Eng muhimi, hamyon bor. Singlim bilan kelishgan yigitman. Ko'p qizlar lekin pul uchun, manfaat uchun gaplashadi. Siz nega meni tanladingiz? Mendan nima xohlayapsiz? Akajon, sizdan hech narsa kerak emas menga. Voy, o'lay, asalcha. Faqat kameraga qarab, shundoq qo'lingizni ko'tarib, "Rahmat" deb bering, iltimos. Blogermisan? Kontent olyapsanmi men bilan? Reklamangni men bilan olyapsanmi? Ha, turqiginangga sani. Bor, yo'qol. O'zi bu hayotda uch xil xilqat bor ekan. Bittasi manfaat uchun, bittasi man yo, qara, bittasi manfaat uchun, bittasi yo, qara, bittasi manfaat uchun, bittasi pul uchun, bittasi kontent uchun. Yo'qol, singlim. 3 gacha sanayman. 5 ta harf bo'lasan.